Assalomu alaykum, hurmatli Gipki Kamil ishqibozlari. Biz mana yana bitta obyektimizni bitirdik. Bu obyektimiz Jomboy tumanida 7x24 razmerda bo'ldi. Bu yerdagi yopishtirilish fasonimiz Gipki Kamilda. Вообще komfort o'ta chiroyli chiqdi. Общий объемda seri rangda, atkozlarini qorada ishladik. Videomiz qisqa bo'ladi, chunki Telegram gruppalarimizga ham tashlab boramiz. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Qiziqqanlar telefon qilaveradi. Bizning adresimiz Samarqand viloyati, Jomboy tumani, Juriyat mahallasi, ismim Furqat. Hozirda Gipki Kamil narxi 60 ming bo'lyapti. Klisa lakka ichida. Usto xizmatlarimiz mana shu razmerda 50 mingdan 1 kvadratni yopishtiryapti. Buni traventin bilan qulayliklari, sovuqqa chidamli, rangi traventinni tez o'chmaydi, yorug'lari ham bunaqa